Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Hikvision Kakant kanali. Bugun sizlar bilan Hikvision Access Controlini nastroyka qilishni ko'rib chiqamiz. Bosqichma-bosqich nastroyka qilamiz. Mana shu birinchi bo'lib Windows 42.0 dasturiga terminalimizni qo'shib olamiz. Mana terminalimiz. Mana qurilmamiz qo'shildi. Keyin yozib, menyuga qaytamiz yana. Endi ikkinchi shak UMS 42.0 dasturimizga foydalanuvchi qo'shib olamiz. Mana bu joyda mana gruppalar bor. Yana bu gruppalardan alohida bo'limlar ochsa bo'ladi, masalan mana bu bo'limimiz ham o'zini yana alohida bo'limga, masalan ish vaqti har xil bo'lsa, mana shunga qarab nastroyka qilishimiz mumkin. Ad, ya'ni odam qo'shishni bosamiz. Birinchida ID beriladi, ikkinchida ismni yoziladi. Uchinchida jins tanlanadi. Masalan, emailni kiritib qo'ysak, telefon raqamini kiritib qo'ysak bo'ladi. Agar terminalimiz yuzga ochiladigan bo'lsa, qudaryonni izbor qilib rasmga olsagan bo'ladi. Mana agar kartaga ochilsa domofonimiz karta o'qitsa bo'ladi. Hozir ko'rsataman buni ham. Nastroykaga kirib, card reader'dan terminalimizni tanlab olamiz. Qanday tugmasini bosib. Invalid card. Mana qo'shildi. Otpechatka qo'shsak bo'ladi. Press your finger again. Fingerprint collected. Admin qilib qo'ysa bo'ladi. O'sha foydalanuvchini. Agar yana odam qo'shmoqchi bo'lsa, minus knopkani bosamiz. Qo'shib, yangida davom etish. Agar mana shuni qo'shib, u menyuga qaytmoqchi bo'lsa, add tugmasini o'zimiz bosamiz. Mana qo'shildi. Endi 3-chi shagimiz. Shablon sozlash, ya'ni shablon nastroyka qilish, mana. 3-chisi o'zini ikki xil shabloni bo'ladi. Standart har kuni shu 24 soat ishini ochib kirish mumkin. Ikkinchisida umuman ochilmaydi eshigimiz, mana har kuni yopib bo'ladi. Yana o'zimiz shablon qo'shsak bo'ladi. Birinchisi shablonga nom berib olamiz. Masalan, juma kuni dam. Har kuni masalan, mana soatimiz 8 dan kechki bugungi 8 gacha bo'lsin. Har haftaga kopirovat qildik, faqat mana juma kuni dam qilmoqchi bo'lsak, juma kuni delete qilib tashlaymiz, mana saqlaning. Mana juma kuni dam bo'ldi. Ya'ni juma kuni mana shu shablonni qaysi gruppaga biriktirib qo'ysak, o'sha gruppadagi odamlar juma kuni kelsa, eshikni ochmaydi, undan boshqa kuni ochadi. 4-chi shagimiz shablonga foydalanuvchini biriktirib qo'yish. Terminalimizga foydalanuvchini o'rnatish. Hozir foydalanuvchimiz UMS 42.0 dasturimizda turibdi. Qayta mana gruppada mana avtorizatsiya bor. Access group. Mana shu joyga o'tib, double bitni bosamizda mana endi gruppamizga nom beramiz. Masalan, sotuvchilar. Mana pastda shablon tanlanadi. Shablonni surtdi. Mana juma kuni dam oladi sotuvchilarimiz. Pastda mana alzavatlarimiz bo'ladi.
En pastta da terminalimiz bo'ladi. Mana terminalimiz. Saqlanit qilamiz. Endi bu saqlanit qilgan narsamizni terminalimizga jo'natamiz. Mana terminalimizga o'tdi. Buni tekshirib ko'rishimiz ham mumkin. Mana monitoring bo'limi bor. Thank you. Mana qo'shildim. Mana endi 5-shagimiz raspisaniya nastroyka qilamiz. Raspisaniyani sozlash. Buning uchun endi past 2-chi bo'limga o'tamiz. Mana raspisaniya. Raspisaniyani ham 2 xil bo'ladi, offshi bo'ladi, keyin gipki bo'ladi. Gipki nastroykasi osonroq bo'ladi, offshidikida bunda masalan 9 ish vaqti boshlanadi. Agar 8:30 9:30 oralig'ida kelsa ishga keldi deydi. Bu sal murakkabroq. Gipki osonroq bo'ladi. Mana umumiy ish vaqtini yozamiz. Masalan kuniga 9 soat turibdi. Hozir mana shuni 10 soat qilaman. 600 daqiqa bo'ladi. Saqlanit. İstəsəm onun nomini o'rgatib qo'yaman. 10 soatlik ish vaqti. Saqlanit bo'ldi. Saqlanit bo'lganidan keyin mana hozir raspisaniyamiz o'qishadi. O'qiganishim mana raspisaniya edi. Endi 6-shagimiz smenani nastroyka qilib raspisaniyamizni smenaga kiritib qo'yamiz. Bu mana haftada necha kun ishlasa mana shunga biriktirib qo'yiladi. Mana bu yerda ozgina xatolik kiritildi-da. Saqlanit qilamiz, mana saqlanit bo'ldi. Endi eng oxirgi ishimiz foydalanuvchiga grafikka ish vaqtini berish. Buning uchun yana aymizga qaytamiz. Eng oxirgi bo'lim mana foydalanuvchiga endi grafik beramiz, ya'ni ish vaqti beramiz. Mana ko'rib turganlaringizda shanba yakshanbani ish kuni emas deyapti. Mana shuni to'g'rilash uchun tepada mana dam kunlari turibdi. Mana shuni o'chirib qo'yamiz. Jumani dam qilamiz. Grafikka berib qo'yamiz. Mana juma kunlari dam deyapti o'zi. Mana hozirgi smenamizni biriktirib qo'yyapmiz. Mana saqlanadi. Mana hozir buni tekshirib qo'yamiz. Atchot bo'limiga o'tib, birinchi thank you. Hozir mana ishga keldim. Buni kalkulyatsiya qilamiz mana. Mana report bo'limiga o'tib, mana haftalik bor, oylik bor, o'zimizga kerakligini tanlab, pastda falsafa tili tanlanadi, report qilsa bizga atchot imzo beradi. Bu oylik atchot, mana haftalik. Mana ID'miz, ismimiz, qaysi guruhdanligimiz, jinsi, sana, mana shu kirilgan vaqt, hafta kuni mana yakshanba. Bu ish vaqtimiz. 10 soatlik ish vaqti turibdi. Checking. Man kirgan vaqt. Mana men chiqib ketgan payt 6 daqiqa ishlaganman, yana 5:94 daqiqa ishlashim kerak. Mana shu ikkala vaqt oralig'ida kirib chiqqanman. Buni ham alohida o'zi yozib beradi.
Hozircha mana shu. Tushunmagan joylaring bo'lsa, kommentda qoldiringlar. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar.